Assalomu alaykum, azizlar. Biza Chimkentdan kechasi kelib oldik. Mana shunaqa chiroyli liboslarni kechasi примерка qilib, hammasini tayyorlab, mana hozir biz makiyajlarga borib, tayyor съёмка ga keldik. Xudo xohlasa, bugun juda ham ajoyib съёмка bo'ladi va shou biznesimizning yorqin yulduzlari, manga yaqin bo'lgan insonlarim qatnashadi bu съёмка da. Qaysi qo'shiq? Qaysi qo'shiq? Yor bor-ku. Yor, yor. Yor. Bir, ikki, uch. Как красиво. Стоп, стоп, стоп. To'xtang. Нет, стоп, стоп, стоп. Bunaqa emas. Ehtiros bilan, ko'zlar bilan chiroyli qarab, ochib boshla. Shahloni mana shu joylarni. Mana shu joy qarang. Mana. Yor yorim beozoray, umring bo'yi yoring bo'lsin vafodor, типа erga aytgan joyi bo'lsa, zo'r bo'ladi. Как красиво спела, оказывается. Yaxshimi? Шикарно спела. Я же To'g'irlab bering. Rahmat. Очень хорошо. Очень. Qizlar sal Hamma yor yori hitku. Anaqa nima deydi?